Assalomu alaykum, Traverten House kuzatuvchilari. Biz ushbu navbatdagi obyektimizni Yangiyer shahrida o'z nihoyasiga yetkazib berdik. Ko'rishlaringiz mumkin. Patolog qismlari, kozyorog qismlari, hamma tog'ini hamda mana bu besetka qismlarini ham biz chiroyli bir ko'rinishga keltirib berdik. Bu yerda biz maloshniy hamda mokriy matviy tunikalardan foydalangan holda bir chiroyli ko'rinishga keltirdik. Bu yerda biz xonadon egalarini o'zlarini didlari, o'zlarini dizayn tavsiyalari bo'yicha patolog qismlar ranglarini o'zlari tanlashdi. O'zlari xohlagan ko'rinishda mana patolog qismlar o'rta qismlarini gladkiy, maloshniy ko'rinishda o'zlarini ideyalari asosida qilib chiroyli ko'rinishga keltirib berdik. Agarda kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol telefon qilib aloqaga chiqishingiz mumkin. Bizda o'zlaringizni xohishlaringiz, o'zlaringiz ideyalaringiz bo'yicha ham xizmat ko'rsatib beramiz.